Oxirgi vaqt O'zbekistondan kelayotgan shu anomal issiqlik, anomal sovuqlik, chang bo'ronlar, suv yo'qligi va boshqa tabiatga tegishli salbiy yangiliklarga guvoh bo'lyapmiz. Masalan, yanvar oyida hammamiz ko'rdik, O'zbekistonda anomal sovuqlik tufayli svet, gaz yetishmasdan qoldi. Katta shaharlarda elektr va gaz tizimi ishdan chiqdi. Natijada aholi svet, gaz, suvsiz qolib ketishdi. Ularning ichida qariyalar, homiladorlar va chaqaloqlar. Bugungi videoda men yurist sifatida o'zbekistonliklarni ekologik huquqlari haqida aytib o'tmoqchiman. Birinchi bo'lib biz hammamiz ekologik xavfsizlik degan ma'noni tushunib olishimiz kerak. Bu degani siz O'zbekiston fuqarosi sifatida ekologik huquqlarga egasiz. Bu ekologik huquqlar sizga ekologik xavfsizlikni yaratib berishga yo'llangan. Keling, O'zbekiston konstitutsiyasiga nazarimizni tashlaymiz. O'zbekiston konstitutsiyasining 78-moddasiga nazarimizni tutsak, bu yerda ekologik xavfsizlikka tegishli Oliy Majlisning vakolatlari belgilangan. O'zbekistondagi ekologik vaziyatni yaxshilash uchun dasturlarni qabul qilish kerak va amaliy choralarni qo'llash kerak. Va shunga tegishli bo'lgan zarur qonunlarni qabul qilish kerak. Konstitutsiyaning 100-moddasiga nazarimizni tutamiz. Bu yerda mahalliy hokimiyatlarning vakolatlari haqida yozilgan, ularga atrof muhitni xavfsizligini ta'minlash belgilangan. Xulos, umumiy qilib aytganimizda, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi bizning vakolat idoralarimizga ekologik xavfsizlikni ta'minlab berish uchun hamma sharoitlarni yaratib bergan. Shu sabab O'zbekiston konstitutsiyasiga asoslanib aytib o'tgan idoralar yaqin vaqtda aholi uchun ekologiyada bo'layotgan vaziyat haqida ochiq va to'liq ma'lumotni berishini so'rab qolardim. Va bundan tashqari, O'zbekistondagi ekologik vaziyatni ijobiy tarafga o'zgartirish uchun tezkor harakatlarni amalga oshirishni kutib qolaman. Mening shaxsiy fikrim bo'yicha, O'zbekistonda ekologiya va iqlimga tegishli masalalarga boshqacha jiddiyroq qarashimiz kerak. Tan olishimiz kerak, iqlim o'zgaryapti va afsuski O'zbekiston uchun bu o'zgarishlar ijobiy bo'lmaydi. Bu vaziyatda ekologiyaga tegishli qonunchilikni biz boshqatdan ko'rib chiqishimiz kerak. Ekologiyaga zarar keltirayotgan barcha harakatlar to'xtatilishi kerak. Qurilish bo'ladimi, ishlab chiqarish bo'ladimi, zavodlar bo'ladimi, birinchi o'rinda ekologiya bo'lishi kerak. Bu havo, suv, yer masalalariga birinchi o'rinda tegishli. Men yana bir marta so'rab qolardim, bu masalalarga jiddiylik bilan qarashni. Bugun hammaga aniq, bu vaziyat o'zidan o'zi yaxshi bo'lib qolmaydi. Butun dunyo bo'yicha iqlim o'zgarishi tufayli muzlar eriyapti, har xil suv toshqinlar, issiqliklar ko'payapti. Umuman harorat salbiy tomonga o'zgaryapti. Biz bugun bu o'zgarishlarga tayyor bo'lmasak, ertaga kech bo'ladi. Men tushunib turibman. Biznes rivojlanishi kerak, yangi zavodlar qurilishi kerak, stroykalar ko'tarilishi kerak. Lekin keling, jon O'zbekistonimizni nazarimizda tutamiz. Bizning bolalarimizning kelajagini o'ylaymiz. Ular bu ekologik siyosatda qanday kasalliklarga ega bo'lishini Xudo biladi. Bugun butun O'zbekiston aholisi ekologik xavfsizlik masalalarida birlashishi kerak.